Assalomu alaykum do'stlar, YouTube muxlislari hamda kanalimiz obunachilariga. Ko'rib turganingizdek, seximizdan стройка ga oid barcha stanoylari taklab taklab qo'shimcha запас qilib tashlaganmiz. Xohlagan akamizga пеноблок, xohlagan akamizga газоблок qoliplar, xohlagan akamizga Lego qoliplari. Xohlagan akamizga ko'rib turganingizdek, mana bunday liniyaviy holatda газоблок stanoklari. Do'stlar. Hamda komplekt so'ragan akamizga yengil, puli yengil komplektlarimizdan ham mavjud. Qo'shimcha qolip so'ragan akamizga qo'shimcha qoliplarimizdan ham mavjud. Qo'yingki, O'zbekiston bo'ylab доставка miz bor. Установка, доставка бесплатный. Murojaat uchun ekranda telefon raqamlarimiz. Laykni bosib, kanalimizga obuna bo'laverasizlar. Hammaga rahmat. Gum bam.